25-30 yaşlar atrofidagi erkek kişinin cesedi. Qotillik alomatlari topildi. Hop. Yonida hiç qanday hujjatlari yok. Barmoq izlarini olish kerak. Yuzi ham majaqlanib ketibdi, tanimas darajada. Lekin qo'lida qolgan moy qoldiqlarga qaraganda marhum avtomashina tuzatadigan usta bo'lish kerak. Kiyimlar ham ustalarniki. Siz atrof muhitni tekshirib, jinoyatga doir har bir detalni suratga oling. Xo'p. O'rta boshliq. Cho'ntagida 40 mingcha pul hamda xarid cheklari. Xarid qiymati ham u qadar baland emas. Demak, marhum bilan qotil tanish bo'lishgan. Katta ehtimol bilan qotilning avtomashinasida bu yerga kelishgan. Ha, aytgandek, yonidan telefon topilmadimi? Telefonni qotil o'zi bilan olib ketgan chog'i. Qiziq. Marhumni boshiga nima bilan urdi ekan? Xo'p, dastlabki tashxisga ko'ra, beton g'ish bilan yoki birorta qattiqroq, to'mtoq jism bilan tushirgan bo'lish kerak. Ha, yonidan telefon chiqmadimi? Yo'q. Sizlarda hech qanday xabar yo'qmi? Bizda hozircha yo'q. Hozir surishtiruv ishlarini olib boryapmiz. Demak, bu yerda baxtsiz hodisa umuman bo'lgan emas. Siz atrofdagi kuzatuv kameralarini o'rganib chiqing va aholi bilan suhbatlashing. Mumkin kimdir begona avtomashinani yoki shubhali shaxslarni ko'rgan bo'lishi mumkin. Aksiga olib guvohlari yo'q. Bu esa dalillarni ham topishga qiynalamiz degani. Murdani ekspertizaga jo'natinglar. Xo'p, bo'ladi. Balki biror yangilik yo'q qolar. Ha. Sizgina yosh ketibdi. O'zim qariman, hali ber seni qo'ling tegmasligi aniq. Iya. Men navbatim-ku, sen ishingni qilaver. Obid, ishing ko'p-ku, hali ber bo'shamaysan. O'shaning uchun o'zim qarab qo'ya qolaman. Ey! Shu kunlarda-chi men bilan o'ynashyapsan. Jahlim chiqarmagin, bilasan asabim yomon. O'zim qarayman. Ishingni qil. Assalomu alaykum aka. Nima xizmat? Va alaykum assalom. Murkomil degan yigit sizmi deysiz? U band edi. Ayting, biz qilamiz. Nima xizmat? O'zi bilan gaplashsam bo'ladimi? Murkomil. Senga ekan. Qara bor. Xos keldi. Assalomu alaykum. Yo'g'ormay usta. Siz qovilsizmi deysiz? Nima xizmat aka? Bilasiz, meni Nazar aka yo'rildilar. Mana shu yaxshi usta bor, ismi Murkomil deb. Shunga keluvdim oldingizga. Mayli, qo'ldan kelgancha. Nima xizmat aka? Bu mashinani yurishi azgina yoqmayapti. Nimadir ketganmi, nimadir bo'lganmi? O'shanga o'zingiz yaxshilab qarab xohlasa tuzatib berasiz degan umiddamiz. Bo'ldi aka, unda ertadan keyin keling. Mashinani tayyorlab chiroyli qilib qo'yamiz. Bo'ladimi? Mana u tojxonaga keldi. Kam ko'stuna qarab o'zingiz chiroyli qilib berasiz, o'zidan qabul qilib olaman, xudo xolasa. Bo'ldi aka, xohlasa. Mayli, ishingizga omad. Ha. Yugurganniki emas, buyurganniki deyishadi.
Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling. Obidjon Saidov sizmisiz? Ha, menman. Tergovchi Hasanovaman, sizga bir ikkita savollarim bor. Mirkomil Jalolov degan usta shu yerda ishlaydimi? Shu yerda ishlaydi, tinchlikmi? Oxirgi marta qachon ko'rdingiz ularni? Negadir 2 kundan beri ishga kelmayapti. U bu kim bilan tortishib qolmaganmidi? Endi nima desam ekan? Har xil odam bor. Feli og'irroqmidi? Biror kimsani xafa qilganmidi demoqchiman. Unisini bilmadim-u, lekin yaqinda mana shu mashinaning egasi bilan 1-2 marta jiqalashgandi. Shunaqa deng? Ha. Sababini bilmaysizmi? Rostini aytsam, hammasiga o'z aybi bor. Oxirgi paytlar juda erkalanib ketgandi o'zi. Ochiqroq gapirsangiz, nimani nazarda tutyapsiz? 3 kun avval kechki soat 9:00larda ertaga kelishingiz kerak edi-yu. Mani mashinam nima qilyapsan? Mashinangizni bir ikki joylarini tekshiray deb haydab chiqqanim, ko'chaga chiqqandim. O'shani tekshiryotgandim. 1,800,000 jarima keldi. 1,800,000? Tekshirishing mana shunchaga tushdi. Aka, to'g'risi, men gapingizga umuman tushunmayapman. Men faqat shu darvozadan tashqariga chiqqanman xolos. Uzoqqa bormaganman. Bu menga qara, menga 2 soatdan beri ismimiz gaydan tinmay kelyapti. Falon joyda palasa, falon joyda qizil. Qanaqasiga unaqa bo'lishi mumkin emas. Men faqat shu yaqin atrofda tekshirdim. Shuncha jarimani katta xolin to'laydimi? Aka, o'zingizni bosib oling, unaqa qo'pollashmang, xo'p. Sal o'zingizga qarab gapiring. Bu menga qara, men qaramayman. Men senga shu maqsadda mashina ishonib topshiruvmidim? Aka, xatingizdan oshmaydi olmas sizga. To'layman o'sha pullaringizni. Nima qilasan? To'laysan-da, to'lamay ko'rchi, sog' qo'yarmikinman. Ey qara, quloq sol. Men ertaga ertalab soat 9:00da kelaman. Tushunarlimi? Mashina ham, pul ham tayyor bo'lsin. Tushundingmi doma men senga? Xo'p. Menga bunaqa o'qiraymagin. Tushundingmi? Lanat. Endi shuncha pulni qayerdan topaman, ha? Mashinangga ham. Bundan tashqari Ulug'bek degan bir yigit bilan tortishganday bo'ladi. Nima sababdan? Mirkomil o'zi yaxshi yigit. Lekin oxirgi paytda aynib qoldi-da. Juda ko'p mashinalarni qabul qiladi-da, topshirayotgan paytda hali kechiktiradi. Shundan ham janjal chiqib turadi-da, topshirish qiyin bo'ladi-da. Shunga. Ulug'bek ismli shaxs bilan bo'lgan mojaro haqida gapirib bermoqchi edingiz. Aytgancha, u kishi bir oy oldin mashinasini motor qildirgani olib kelgandi. Motor qildirib ketdi. Yana 3 kun oldin keldi-da, ikkalasi janjallashib ketdi. Juda katta janjal bo'lib ketdi. Zo'rg'a ajratdim. O'sha odamni yashash manzili hamda telefon raqamini bizga bera olasizmi? Uning raqami menda yo'q. Komilda bor. Har holda bu mijoz-ku. O'shandan topishingiz mumkin. Demak, shu ikki mijoz o'rtasida nizo kelib chiqqan faqat. To'g'rimi? Ha. Nizolarni son-sanog'i yo'q. Ishxonada urushmagan odam qolmadi-ku uni. Hamma bilan urushib chiqdi. Siz bilanchi? Men bilan urushgani yo'q. Men bilan aka-ukada edi. Qanaqasiga urushsin? Urush haqida gap ham bo'lishi mumkin emas. Do'stim edi mana. Shunaqa deng.
Shunday qilib, marhumning ko'p kelin mijozlarga o'zi bilib bilmay ko'p moddiy ziyon yetkazgan paxtlari bo'lgan. Har bir jabrlanuvchilarni so'roqqa jalb qilishimiz lozim. Ulardan biri yoki bir necha nafari Jaloliddan qasd olgan bo'lishi mumkin. Faqatgina mijozlar bilan emas, uyidagi vaziyati ham og'ir bo'lgan. Ha. Voqea joyidan ishga doir biror yangi narsa topilmadimi? Afsuski yo'q. Ishxonasidagi va ishxonasi atrofidagi kuzatuv kameralarini yaxshilab o'rganib chiqing. Har bir detal ustida jiddiy ishlash kerak. Bir nechta xodimlarimizni aynan shu ishga safarbar qildik. Yaxshi. Ungacha bizga ma'lum bo'lgan gumondorlarni so'roqqa chaqiring. Xo'p bo'ladi. Ishni Ulug'bek ismli xonadan. Aynan uni niyati jiddiy bo'lgan. Xuddi shunday. Va üstü boshqa mashinani tuzatyapsiz. Radar pullari nima bo'ldi? Assalomu alaykum. Aka, shu bir joydan pul kelish kerak edi. O'sha pul kelishi bilan to'layman hammasini. Nima? Men shu cho'pchiga ishonadi bo'ldi, osmi? Gapim rost aka, ishoning, faqat ozgina vaqt bering, iltimos. Voy, menga qara. Mana mashinamni ayol kishini pamandalar nima qotdi? Mashinani 5 martadan mumkin qildiraman. Mana o mashinam yaqin o'rtada 2 oydan beri ayol kishi chiqmagan. Sen ustaxonangda paydo bo'ldi shu narsa. Kechagi radarga tushgan suratingni ham ko'rdim. Yonida bitta oyimcha ham o'tiruvdi. Mana mashinamda jirkan ishlar qilishga qanday haddi sig'di? Tushuntirib bera olasizmi? Aka, menga qarang, o'zingizni bosib oling, xo'p. Men sizga hammasini tushuntirib beraman hozir. Ben seni tushuntirishingiz zor emasman, tushundingmi? Mi? Bu meni eshit. Sen bola meni asabimni o'ynayapsan. Tushundingmi? Mi? Bugun jarimani to'laysan, bu bir. Men mashinamni tekinga tuzatasan, bu ikki. Yaxshilab muyki qildirasan keyin. Seni kiding ketguncha, tushunarlimi? Xo'p, xo'p aka, xo'p. Hammasiga o'zim qarab to'g'rilab qo'yaman, xo'p. Ben senga oxirgi marta imkon beraman. Keyin yomon bo'ladi, tushundingmi? Xo'p, xo'p dedim, aka, xo'p. Xo'p. O'sha mojaro oqibati nima bo'ldi? To'lamadi. Shuncha qildim, baribir to'lamadi, nomard. Va siz uni shuncha o'ldirdingiz. Qada. Ey, toshmang. O'g'li o'ldimi? O'zingizni bilmaganlikka olishingizni qarang. Yo'q, rostdan bilmasdim. Xudo rahmat qilsa yaxshi ketdi. Uni 3 kun avval o'ldirib ketishgan. Katta yo'l bo'y edi. Hatto bitta men o'zim ham 3-4 kundan beri qaqqa gumdon bo'ldim. Qarzlarim nima bo'ldi? Pulligim beradi. Yaxshi ish bo'lmadi lekin. Siz ortidan odam qo'ygansiz. O'ldirish uchun. Yo'q, nimalar os? Aytanga tirigidan o'ligi qimmatga tushadi-yu. Uni deb men qancha zarar ko'rdim. O'lmaganda to'lirdi baribir. Ustaxona atrofidagi kuzatuv kameralarini kuzatdik. U yerda siz 2-3 bora marhumni yoqasidan olgansiz, haqoratlagansiz, urgansiz. To'g'ri, bu ishli bo'lgan. Lekin o'ldirish xayolimdan kelmagan, ishoning. Xo'p. O gapingizga ishondigan deylik. Unda marhumga tegishli bo'lgan telefon sizni mashinangizda nima qilyapti? Telefon? Yana qanaqa telefon? Mirkomi? O. Ertaga bunyodaga keladi. Ijara pulini qilib berishimiz kerak. Ha, bilaman. Lekin negadir hech ishim yurishmayapti. O'zing aytdorsan.
Her kanaka megacilerle ilerleşmezsen yani doğru yürüsen. Menge kare, senin işin bu mesela ham mı? Ben ettim koydum da. Orta. Ye. Keçeyi böyle gidiyordu. Menge kare. Yeni soru saçı yolu da bir. Hop. Hop hop hop. İşinden çıkmazsa yolu be. Hop hop. Kaldır ama. Keling, hizmat, uka. Assalomu alaykum. Qanaqa usta, atka gumdon bo'ldi. Kim? Kim so'rayapsiz? Komilmi, Mirkomilmi, mana shu yerda ishlaydigan ustadan so'rayapman. Aytgancha, zapchasiga ketgandi. Tinchlikmi? Kelsa aytib qo'ying, Sardor zapchasini chiqarar ekan. Nima qildi o'zi? Tushuntirib ol, gapiring. 1-2 hafta oldin mashinani tuzatgan olib kelgandi. Xo'sh. Yana buzilib qoldi. Boshqa ustaga olib borsam, zadnimos bilan karobka original emas dedi. Qanaqasiga bunaqa bo'lishi mumkin? Bizda bunaqasi bo'lmaydi. Biz doimo yangisini bosganmiz. Mana hayronman. Bir yil avval salondan o'zim yangi olib chiqqanman. Komilga tashadim, birdan ovozi o'zgarib qoldi. Zapchasini eskisiga almashtirgan, demoqchimisiz? Qada. O'shandan boshqa bunga itam qo'l urmaydi. Ungacha hamma ustaning boshida turganman, aniq shu qilgan. Qachon keladi o'zi? Shu ertalarga bir xabar olasiz-da endi. Menimcha ertalab kelsa kerak. Abjag'ini chiqaraman u haromxo'rni. Marhumni telefoniga bir necha bora tahdidli SMS'lar yozgansiz. Bosa telefon qildim, biror marta ko'tarmadi. Keyin yozdim-da. Uyiga ham bir necha marta borgansiz. To'g'ri, lekin uydan ham topolmaganman. Topganingizda nima bo'lardi? Ularni o'ldirarmidingiz? Nima bo'lardi? Yaxshisidan yerdida. Mashinamdan o'g'irlab sotgan ehtiyot qismlarini joyiga qo'ysa bo'ldi edi. Ammo siz kutgandek bo'lib chiqmadi. Shuning uchun uni o'ldirdingizmi? Qolsa ular kim qilgan bo'lsa ham rosa savobni tagida qolibdi. Hada, unga o'xshagan haromxo'rlar qancha kam bo'lsa shuncha yaxshi. Uni oxirgi marta qachon ko'rgandingiz? Bir haftadan oshdi. Aybini bilganimdan biri dumini ushlatmaydi. Kecha eshitdim olgan. Janozasiga bordingizmi? Yo'q, nima qilaman janozasida? Javoblaringizdan uni o'lganidan xursandga o'xshaysiz. Endi sizga qanday tushuntirsam ekan? Xo'p, sizga oxirgi savolim. Mashinangizning yukxonasidan marhumga tegishli bo'lgan qon dog'lari topildi. Buni qanday izohlamoqchisiz? Bahona topa olasizmi? Bu obajon. Mirkomil. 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 Mirkomil.
Ya üstte harbi. Selam aleyküm. Gelin. Burka oğul şeytan. Kim soru yapsız? Namınca durduruyorsunuz. Mırkağımın üstüde. Bu ip ipki ketu muydu? Ha, ketkendi, ketkendi. Tinçlik miydi? Namınca rakları zop bu. Ahvaliz yakşı mı? Yakşı şekilde, cüdeyem yakşı. Namınca soru yapsız, tinçlik mi? Aynen. Namın taç ağımı o yüz düzelt bir alıyız mı? Vakt ketu attı. Başka üstüye varsam yine karacat kılıç doğru gelir. Sen o yüz karabeyrak alayım. Bizi bağışlı vaklara o yüzge versen bularken. Böyle böyle, kara veremem. Fakat hazır o katlanış gitmek için. Neydi mi? Siz bana vereyim mi? O zaman telefon kılamam sizge. Yok, Mırkamül keledigen bizi kütüp durak alay. Yok yok yok, Mırkamül kemiydi. Ben keti yapmadım, hiç kütü yapıp. O zaman gelip kara sizge telefon kılamam ertege. Hop. O zaman toğla veren başlayınız. Bana uğrayın siz. Hatır olmayın. Böyle. Neyle okey? Ho. Çerçemeyle. Koptu. Orta boşluk. Marhumning ustaxonadagi sherigi Saidov Obijonning xatti-harakatlari menga shubhali ko'rinyapti. Xo'sh. Chunki u o'zini muntazam ravishda g'alati tutyapti. Savol bersangiz, ko'zini olib qochadi. Qolaversa, gapirgan gaplari bir-birinikiga to'g'ri kelmaydi. O'zi shu ishni boshidanoq uni gumondorlar ro'yxatiga kiritishimiz kerak edi. Men ham shu haqda o'ylab qoldim. Chunki azaldan bir gap bor. Gadonning düşmanı. O'sha ustaxonani ko'zdan kechirganimizda bir joy muntazam suv bilan yuvilgan va shuning evaziga u yerda xalqob paydo bo'lgan. Suv bilan? Axir ustaxonada ishlash uchun hamma yer qup-quruq bo'lishi kerak-ku. Shuncha payt tergovni chalg'itishga uringaningiz yetar. Endi balki barini rost aytib berarsiz. Tushunmadim. Men nimani gapirishim kerak? Usta Jalolov Mirkomovni qanday va nima uchun o'ldirganingiz sababini. Uni o'ldirganim yo'q. Axir men haligi sizni ayblash uchun yetarli asoslar hamda dalillarimiz bor. Tan olishingiz qoldi xolos. Bo'lishi mumkin emas. Men uni o'ldirmaganman. Ishoning, o'ldirmaganman. Qarang. Bu ustaxona ro'parasida joylashgan do'konga o'rnatilgan kuzatuv kamerasidan olingan tasvirlar. Tungi 23:40 larda siz jasadni ustaxonadan sudrab chiqqansiz. So'ngra fuqaro Tohirov Sardorga tegishli bo'lgan mashinaning xonasiga joylagansiz. Bo'lishi mumkin emas. Menda u mashinani kaliti yo'q-ku. Menga qarang. Mashina ustasiga kalitni keragi yo'q. Siz uni o't oldirishni shundan ham bilasiz. Yo'q. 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 Undan tashqari tergovni chalg'itish uchun siz marhumga tegishli bo'lgan telefonni fuqaro Xalilov Ulug'bekning mashinasini o'rindig'iga tashlab qo'ygansiz. Telefonni o'chirgan holatda qo'ygansiz. To'g'risini aytsam, bilmasdim. Balki bu baxtsiz hodisa edi. Baxtsiz hodisa. Unday bo'lsa, shu vaqtgacha nega haqiqatni yashirib keldingiz? Qamalib ketishdan qo'rqdim. Endichi baribir hammasi oshkor bo'ldi-ku. Yonima endi qaralmaysizmi? O'sha paytda juda ham qo'rqib ketdim. O'zim ham bilmay qoldim. Xo'p,
o'sha payt qo'rqqandirsiz. Bir kun, ikki kun, uch kun o'tgach. Yo nima? Biroz vaqt o'tgandan so'ng hammasi bosdi-bosdi bo'lib ketadi. Men esa jazodan quruq qolaman deb o'ylaganmidingiz? Haligi o'rningizga boshqa odam qamari ketsa mayli ekan-da. Shundan jim yurarmidingiz? İstemem. İstemem. O şimdi korkaklık mı onu şifahaneye abargenim de hayatını saklayıp kalken bular mıydım? Hata kıldım. Axir uncha-buncha odamni qo'lda bunday vahshiylik kelmaydi. Xotin Rustullayev tergov bo'limini boshqaradi. Men hech qanaqa Jabborni tanimayman. Gap tamom bo'lsin. Suyagini tutun qilsa ham bo'ladi. Nimani tan oldi? Qora panter uyaladi, o'lib ketadi deb o'yladingmi deyman-a?